Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash nafaqat yo'l harakati xavfsizligi xodimlarining, balki har bir harakat ishtirokchisining vazifasidir. Shu kunlarda Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari yo'llarda piyodalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida profilaktik ishlarni kuchaytirmoqda. Harakatlanish xavfsizligi bu insonlar hayotini xavf-xatardan saqlash demakdir. Bugun mamlakatimiz yo'llarida avtomobillarning soni oshganligini hisobga olib, harakat xavfsizligini ta'minlash muhim sanaladi. Albatta, bu jarayonda har birimiz ba'zan haydovchi, ba'zan esa piyoda sifatida yo'l harakatining faol ishtirokchisiga aylanamiz. Aytish joizki, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash va ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishda o'tkazilayotgan profilaktik tadbirlar muhim ahamiyat kasb etadi. Bugun yo'llarda piyodalar ishtirokida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarida odatda haydovchilarni ayblashga o'rganib qolganmiz. To'g'ri, qaysidir ma'noda ular ham bu vaziyatda aybdor sanaladi. Ammo aksariyat hollarda piyodalar kutilmaganda yo'lning qatnov qismiga chiqib ketishi, katta yo'llarning belgilanmagan joyidan kesib o'tishga urinishi, avtomobillar to'liq to'xtaganiga ishonch hosil qilmay, yo'ldan shoshib o'tishlari oqibatida ham avtohalokatlar sodir bo'lmoqda. Viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan kapitan Shukurlayevman. Hurmatli piyoda, xavfsizroq joyga o'taylik. Juda ham xavfli joyga o'tiribmiz-da. Yaxshimisiz? Hozir yo'l belgilanmagan joydan o'tyapsiz, ko'rdingizmi? Ha. Necha o'lik to'g'ri bu? To'g'ri emas. Ishimiz sal qisqaroqda ishimiz. Ishingiz qisqaroqda. Sizni mana ko'ryapsizmi? Bir yana bir nazar so'raylik. Ana qarang. Transport vositalarini serqatnov tezligini e'tiborga olyapsizmi? Qanchalik tez? Vaholanki piyodalar o'tish joyi mana bu yerda 50 metr ham chiqmaydi, bu tarafda esa 20 metr ham chiqmaydi. Lekin siz mana shu ikkita masofani ham inobatga olmasdan o'zingiz bila turib shu ishni amalga oshirdingiz. Sizga nisbatan belgilangan tartibda hozir mana shu belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tganligingiz uchun ma'muriy javobgarlik mavjud. Shuning uchun sizga nisbatan biz ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining o'sha belgilangan moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Xususan tizim vakillari tomonidan tashkil etilayotgan reydlarda harakat xavfsizligi qoidalarini qo'pol ravishda buzayotgan piyodalar aniqlanib, ularga qoidabuzarlik tushuntirilmoqda. Zarur hollarda qoidabuzar piyodalarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar ham rasmiylashtirilmoqda. Guvohi bo'lganingizdek, barcha qoidabuzarlar deyarli bir xil bahonalar to'qishadi. Bu kabi profilaktik tadbirlar barcha hududlarda tashkil etilayapti.